laum do'stlar siz bilan aziz hamid qozog'iston chegarasida bo'lib turgan do'stlarimiz uchun ajoyib xush xabar bor hozir birgalikda eshitamiz ko'rib chiqamiz karantin davrida qozog'iston chegarasini kesib o'tish qoidalari kengaytirildi deya xabar beradi qozog'iston milliy xavfsizlik qo'mitasi nursulton 15 may sputnik qozog'iston respublikasi davlat chegarasini karantin cheklovlari davrida kesib o'tish tartibi o'zgardi deya xabar beradi qozog'iston milliy xavfsizlik qo'mitasi chegarada turib qolgan chet elliklar uyga qaytishlari mumkin chet el fuqarolarining qozog'iston hududi orqali tranziti kelishgan holda ruxsat etiladi buning uchun xorijiy diplomatlar o'z fuqarolari manfaati uchun tashqi ishlar vazirligiga rasman murojaat qilishlari kerak mana bundan ko'rinib turibdiki qozog'iston rahbari chegarada turgan fuqarolarimizga boshqa chet ellik fuqarolarga o'tib ketishga ruxsat beryapti faqatgina faqatgina o'sha davlatni de tashqi ishlar vazirligi u qozog'iston bo'ladimi qirg'iziston bo'ladimi tojikiston bo'ladimi faqatgina rasman murojaat bilan chiqishini so'rayapti agar o'zbekiston tomonidan tashqi ishlar vazirligi rasman murojaat bilan chiqsa albatta ruxsat berishligini bu ma'lumotni aytib o'tyapti tashqi ishlar vazirligiga shu jumladan ish tartibida KHB, ichki ishlar vazirligi sog'liqni saqlash vazirligi va mir chegara xizmati bilan kelishgan holda xorijiy davlatlarning diplomatik xizmatlarining qozog'iston respublikasi orqali o'z fuqaroligi mamlakatiga tranzit o'tishining maqsadga muvofiqligi va imkoniyatlarini aniqlash bo'yicha rasmiy murojaatida ruxsat berilsin deya xabar beradi qozog'iston xavfsizlik bo'limi xabaringlar bor bir necha oiladan beri rossiya qozog'iston chegarasida bir qancha hamyurtlarimiz ya'ni 600 ga yaqin hamyurtlarimiz qozog'iston chegarasida turib qolishgan sababi ma'lum qozog'istonda ham karantin payti chegaralar yopiq bular uyga qaytaman o'zbekistonga desa ular o'tkazmayapti shuning uchun mana kecha qozog'iston rahbariyati chet el fuqarolari qozog'iston qirg'iziston tojikiston shu qozog'iston hududidan o'tishi mumkin bo'lgan davlat fuqarolari uchun yengillik yaratib berdi endi umid qilamiz mana bugun 16 may tashqi ishlar vazirligi qozog'iston rahbariyatiga murojaat bilan chiqsa ular aytib o'tishyapti biz albatta o'tkazib yoramiz. faqatgina bizga rasmiy murojaat qilishsin deb mana kecha xabar chiqdi do'stlar xabarlar shulardan iborat agar bu yangiliklar yoqqan bo'lsa albatta kanalga obuna bo'ling videoga like bosing yaqinlarga do'stlarga ulashib qo'ying ko'rishguncha